Assalomu alaykum, Do'mikilar Uz kanali kuzatuvchilari. Tayyor bugun 12 metrlik konteynerimizdan bittasini video qilib beramiz. Bu konteynerimiz 12 metrga, balandligi 290, 3 ta xona qilingan jami. Ichkarilarini ko'ramiz mana. Ichkarilari mebelli rangda, buni ofis xonasi 2 qavat ko'prik qilingan. Xollari linoleum. Hop, akfalarni yaxshilab qo'yib berganmiz. O'ziga ochilib qaytib yopiladi, 2 qavat oynak dorilangan. Eshiklari eng yaxshi sifatli eshiklardan katta bosib qo'yilgan, u oynak 2 qavat bo'lgan, terlamaydi, quloqlisidan qo'yilgan, konteynerga chiroyli tushadi. Bunisi oshxona hisobida qilingan bunisi mana. Bu ham xuddi shunaqa mebelli dekor plus, patologlar dekor plus, elektrik montajlar to'liq holatda qilingan, razvet texnik jihatdan. Ichkariga MDF eshik qo'yilgan. Bunisi spalni bo'ladi. Spalnisiga mana yorug' bo'lishligi uchun oppoq dekor plaslardan qilib berganmiz. Ikkita rom qo'yilgan. Bu tarafda sanuzelda mana sanuzelimizni ichida unitas qo'yilgan, yaxshi original dushlar qo'yilgan, Royal klassik Ariston 50 talik. Hop, tashqarida alohida tashqaridan kirish uchun hojatxona ham bor. Bunisini ko'rsatamiz. Bu tarafdan mana she'rlarni ko'rsatamiz. Rakivina bilan unitas qo'yib berganmiz. Issiq sovuq suv montajlari bo'lgan, chiroyli holatda. Kimgadir shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz qilaverasizlar. Bu konteynerni egalari Qashqadaryoga ketadi. Amerikada turib zakaz qilishgan. Biz shu Instagram, YouTube kanali orqali ko'rib, bizni kuzatib. Hop, bu konteynerimiz narxi shu holatda ortib berishimiz bilan bugungi holatga $4500 bo'lyapti. Yo'l kiralar alohida kelishgan holatda kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilib zakaz qilaverasizlar.